Hop, mana ishimiz bitdi. Downgrade, downgrade va щит imiz, kamera, xablar, avtomatlar tayyor. Xo'p, bizda ham ishlar bitdi. Mana shu ko'rib turgan joylarimiz bir etaj obyekt. Bu yerda ikkita xona, bu yerda ikkita xona. Xonalar. Kameralar. To'g'ri tomonlarni ham свет yonadi. Mana. Xullas, obyektni yakun qildik. Obyektimiz bir etajli. Mana shu ko'rib turgan obyektlarimiz 7 million so'mga bitirib berdik. Xudo xohlasa, qimmat yoki arzonligini bemalol aytishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omon bo'linglar.